Bismillahirrahmanirrahim. Gulam izidan hidoyat darsimizdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlari va kana lahu sahir. Bir podshoh bor edi va uning bir sehrgari bor edi degan mavzu sharhlanyapti hali ham. Podshoh degan mavzudagi olinadigan hikmatlarni tushuntirdik. Uning tagida nima ma'nolar chiqadi? Va podshohning sehrgari bor edi degan mavzu bugun. Muallif aytadilarki, bu ifoda qiladiki, sehrgar podshohniki edi, sehr bo'lsa hukmniki edi. Mana shu joydan o'zi yaxshi tushunish kerak. Sehrgar podshohniki edi, sehr hukmniki edi. Bu nima degani? Ya'ni haligi sehr xalqni boshqarardi, hukm manbai edi. Sehrgar bo'lsa podshohniki edi, ya'ni podshohni podshoh qilib turadigan odam edi sehrgar, ya'ni podshoh sehrgarsiz bo'lmas edi. Va o'z navbatida bu yerda sehr shunchaki jamiyatda mavjud bo'lgan bir zohir bo'lgan bir haligi urf odatgina shunaqangi narsa emas edi, balki bu o'sha jamiyatga hukm qiladigan bir yo'nalish edi sehr deyapti. Ana shu uchun ham aslida islom sehrga qattiq qarshi kurashgan. Qadimda odamlarni boshqargan narsa mana shu sehr bo'lgan. Sehrni kufr deb nomlagan islom. Nega? Chunki bu islom hukmini qo'yib odamlarni boshqariladigan hukm edi bu. Alloh taolo oyatda aytganidek, "Vattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulayman." Ular yahudiylar haqni qo'yib shaytonlar tuhmat qilib Sulaymonning mulkiga chiqargan narsaga ergashib ketishdi. U nima? Sehrga, ya'ni. Ana shunda tushunasiz, islom nimaki sehrgarni o'ldirishga buyurgan. Ani qitlu kulli sahirin va sahira. Har bir sehrgar erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, o'ldiringlar degan. Nega? Chunki bular jamiyatda islomni qo'yib boshqaradigan hukmni yaratib beradi bular. Jamiyatda islomni qo'yib boshqariladigan hukmni yaratib beradi. Shuning uchun juda qattiq kurashgan. Va hatto shu darajadaki buni ta'lim olishlikni kufr degan hattoki. Haligi oyatda keldi-yu bu ham Sulaymon alayhissalom qissasida. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hech kimsaga sehrni o'rgatishmasdiki toki aytmaguncha biz imtihonmiz, kofir bo'lmagin deb. Qarang, o'rgatishmasdi, kofir bo'lasan hozir demaguncha. Demak, hatto sehrni ta'lim olish kufr degan islom. Nega shu darajada qattiq? Chunki sehr shariatni hukmini qo'yib odamlarni o'sha bilan boshqarilishligiga sabab bo'ladigan narsa edi. Buni tomiri bilan yo'qotishni istagan shariat. Xuddi shuningdek, hattoki polbinni oldiga borib, kim shuni gapini tasdiqlasa Hadis Rasulullah aytganlardek, "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad" deganlar. Kim uni oldiga borib aytayotgan gapini tasdiqlasa polbinni, sehrgar edi u ham. Muhammadga alayhissalom nozil bo'lgan dinga kofir bo'libdi deganlar. Tamom, bizni yo'ldan chiqarib yuboryapti shunday. Nimaga? Chunki bu yo'l bizni islomni mutlaqo ziddi bilan boshqariladigan yo'l bu. Odamlarga ana shuni sehr tog'utlarni hukmini avvalgi zamonlarda o'tkazib bergan sehr. Xuddiki bugungi zamonda mana bunaqangi vaz'iy qonunlar ishlab chiqarilayotgan mana qonunlar islomga zid suratda odamlarga o'sha podshohlarni hukmini o'tkazib beryapti-yu, sehr xuddi shu vazifani bajargan. Shuning uchun u borganda mana tasdiqlaganda kofir bo'ldi deyapti. Hattoki borganda tasdiqlamasangiz ham qani bir nima derkan deb borsangiz. Hadisda keldiki, kim o'sha polbinnikiga borsa, shunchaki ya'ni lam tuqbal lahu salatun 40 laylatan deyildi. 40 kun namozi qabul bo'lmaydi. U tasdiqlaganingiz yo'q, siz qani nimadir ekan deyapsiz shunchaki. 40 kun namozi qabul bo'lmaydi dedi folbinga borganingizda. Nimaga? Uncha qattiq kurash. Chunki bu hukm qo'yib berilsa jamiyatni boshqaradi, islomni yo'q qilib. Shu uchun shunaqangi darajada qattiq kurashildi mana. Mana shu so'zning ma'nosiki, sehrgar podshohniki edi, sehr hukmniki edi. Ya'ni sehr hukm chiqarardi. Demak, shariatda hukm chiqarish zarari shu darajada, qarang mana. Hukm chiqarish xatari shu darajada, shuning uchun hatto uni eshitma, quloqsama, hatto uyiga ham borma deyapti. Shu darajada mana xatari buni. Chunki bu islomni buzib, uni o'rniga yangi hukumat olib kelib beradigan manba bu sehr. Bugun kunda esa mana bu bugun narsalar xuddi shunaqa bo'ladi. Masalan, demokratiya, saylov, mana shu narsalar xuddi shunaqa bo'ladi. Odamlar hozir maslahat, mafsadat deyapti. Xuddiki bu qilingan maslahat mafsadat degan gaplar ana shu sehrda ham maslahat mafsadat endi hozir imkoni yo'q-ku deb shu sehr bilan boshqariladigan davlatni chiqarib berishlikka bir ijozatga o'xshab qoladi bu narsa.
Nimaga shariat shu darajada qattiq ko'rishyapti sehrga mana? Ta'lim ham olma, borib tasdiqlasang kofir bo'lasan, tasdiqlamasdan qani nimadir ekan deb borsang, shunchaki 40 kun namozingni qabul bo'lmaydi. Chunki bu bizda yulga mutlaqo zid bo'lgan haligi siyosatni olib keladigan narsa bu sehr. Bugungi kunda ma'nolar xuddi shunaqa bo'ladi. Saylovmi, boshqasimi, uni borib tasdiqlasa yoki borib o'sha narsani mana shunaqangi qilib nimadir ekan desa, endi biz uni hukm qila olmaymiz, 40 kun namozing qabul bo'lmaydi deb. Lekin illat o'sha. Illat mana bu yerda o'sha. Chunki bu yerda odamlarni boshqaradigan narsa shu bo'lganligi uchun shariat shunaqangi qattiq ko'rasdi bunga. Xo'p, aytayaptiki, shuning uchun ham mana sehr u jamiyatda shunchaki mavjud bo'lgan bir zohir odat emas edi u. Haligi ko'ngilxushlik emas edi u sehr. Yo'q, sehr u yerda shu jamiyatga hukm qiladigan manba edi, deyapti. Oykanlahu sahir, deyapti. Sehr ularga hukm qilar. Endi bir jamiyatga sehr hukm qilgandan keyin biz u voqelikni, o'sha sehrga bo'ysunib turgan voqelikni tabiatini endi tasavvur qilaveramiz, deyapti. Albatta u bir fosit voqelik bo'ladi, zulm ustiga va havoi nafs ustiga bino qilingan hukm bo'ladi, deyapti. Chunki sehr ko'zbo'yamachilik. Demak, voqelik ko'zbo'yamachilik ustiga qurilgan bo'ladi. Ana shunda tushunaverasiz qay darajada xatarlik jamiyat ekanligini buni, ya'ni. Fa'ala ra'sihi malikun mabda'uhu sihr, deyapti. Jamiyatni boshida shunday podshoh turibdiki, uning asosi sehr. Manbasi. Qonun chiqarish manbasi sehr edi. Va uni sultoni bo'lsa qahr edi. Ya'ni sultoni qahr nima degani? Ya'ni sultoni uni ya'ni boshqaruvi zo'ravonlik, diktatorlik edi. Ana shu diktatorlikka sehrgar qonun chiqarib berardi. Shuning uchun ham endi mana bu yerda bir narsani tushunamizki, islom oliyligi ana shu ikki toifaga qarshi kurashish bilan bo'ladi. Bugungi kunda ham xuddi shunday. Islom oliyligi birinchisi jamiyatga zo'ravon bo'lgan mana bunaqangi diktatorlikka qarshi jihod bilan kurashilinadi va jamiyatga shubha tashab hukm chiqarib berayotgan sehrgarlarga esa ilm bilan kurashilinadi. Ana shu ikki ibodat shuning uchun ham bu bir xil jihod hisoblanadi. Bu jihod diktator valigi kana malik degandek podshohga qarshi bo'ladi. Mana bu yerda ilm ahli bo'lsa sohirlarga qarshi bo'ladi kurashishligi. Shuning uchun asosan bejizga bu ikkalasini hozir birinchi keltirmayaptilar. Ya'ni bir podshoh bor edi, uni ortida sehrgarlik bor edi deyaptilar-da, keyin haligi jamiyatdagi fasodni zikr qilishni boshlayaptilar. Bu nima degani? Jamiyatdagi bor fasodni mana shu ikkalasi chiqargandi. Diktator podshoh va uni yonida o'sha xalqni unga bo'ysundirib turgan sehrgarlar chiqargandi. Endi mu'min vazifasi nima bo'ladi shuning uchun bu yerda? Mu'min vazifasi quroli bor qo'lida diktator podshohga kurashishi, tili bor mana bu sehrgarlarga kurashishi bo'ladi. Bu bir xil ikkalasi. Balki kerak bo'lsa gohida bu til bilan kurashishlikni aytdik-ku, ahamiyat qay darajadaligini. Nimaga Rasululloh eng afzali shuhada indalloh dedilar uni. Alloh huzuridagi eng afzal shahid dedilar. Hozir mana bu yerda mana g'ulom qissasi, hozir o'zi g'ulom qanaqa kurashadi qarang. G'ulom qanaqa kurashadi? Qurol bilan kurashadimi, til bilan kurashadi? A shuni xatarini tushunganligi uchun ham aslida til bilan kurashayotganlarga qarshi shu darajada jig'biron bo'ladi-da ular. Masalan, nimaga kelib o'ldirib ketishadi, otib ketishadi til bilan kurashayotganlarni? Nima qildi ular? Bu joy portlatdimi ular? Voqelikni ko'ring, hech qaysi joyiga portlatmagan, hech qanaqa portlatishda ishtirok ham etmagan. Otib ketilayotgan da'vatchilarni, ya'ni. Nima bor yo'q desa, chunki ular xalqni sohirlarga qarshi ko'zini ochib qo'yadi. Bunda o'sha boshqarilayotgan siyosatni yarimi sindi degan. Ochib tashlashlik bilan. Siyosatni yarimi sindi degan. Nafaqat yarimi. U siyosatni o'shanaqangi o'zi kizb siyosat, botil siyosat, zo'ravonlik siyosat ekanligini tushunib qolingandan keyin u podshoh yoki qo'g'irchoq o'sha narsa emas u. Shuni surib tashlashga imkon bo'ladi. Ular shuni xatarini yaxshi biladi. Ular buni xatarini yaxshi biladi. Bugungi kunda shuning uchun mana bugunni sehrgari i'lom. Bugunni sehrgari. I'lom degani bu axborot. Ular xoh mana televizordan chiqarilayotgan axborotlar, yoki mana ko'rsatuvlar, filmlar, ana shunaqa narsalar. Shuning uchun ham bunday bir tasavvur qilishimiz kerak edi biz. Mana bizga tegingan axborot tarqatiladi hamma davlatda. Mana kanallar tegingan axborot tarqatadi bizga, ya'ni. U axborotda ozmuncha odam ishlaydimi? Davlat nimaga ularni ta'minlaydi? Jurnalistlarni. Nimaga jurnalistlarga oylik beriladi? Shuncha oylik, ularga xohlagan huquqlar beriladi. Hamma joyga borib kirib chiqaverishlik haqqi bor. Ularga xohlagandek haligi diplomatik pasportlar yozib berishadi, hamma yoqqa kirib chiqadi, hamma narsa. Chunki bular kerak juda ham. Ularda o'tirganligi studiyalarini qarang. Shuncha xarajatni nimaga davlat ularga beryapti? Sizga
shunchaki xabar yetkazib sizni xursand qilish uchunmi? Axborot nimaga ta'minlanyapti? Hatto ba'zi davlatlarda bugungi kunda armiyaga ketadigan xarajatdan ko'ra axborotga ketadigan xarajat katta bo'ladi. Jurnalist o'shalarga ishlash, ko'rsatuvlar qilish, ularda odamlarni o'sha jurnalistlarni jo'natish, xalqni ichiga borib aldash ularni hammasi nimaga? Chunki bugungi kunda ham xuddi shu siyosat ismini o'zgartirdi faqat xolos. Avval sehrgar va o'sha podshoh bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda mana shu e'lon, ya'ni axborot vositalari va podshoh xalqni boshqarayotgan narsa. O'z navbatda ana shu sehrgarga kurashish mana g'ulom qanday kurashdi? Xuddi shunday bo'lsa, axborotga kurashish ham xuddi shunday bo'ladi. Yani buni muqobilida shuning uchun mu'minlar bu tilda ahamiyatini juda yaxshi bilishlik kerak. Eng katta bir dalil bunga Alloh taolo haligi hadis surasida aytgan: Laqad arsalna rusulana bil bayyinat va anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana li yaquma an-nasu bil qist. Oyatni qarang. Va anzalna al-hadid fihi ba'sun shadid va manafi'u lin-nas. Va ya'lamu Alloh man yansuruhu wa rasuluhu bil ghaib. Innalloha qawiyyun aziz. Alloh taolo oyatda aytadiki, biz payg'ambarlarni bayonotlar bilan jo'natardik deydi. Bayonotlar ya'ni dalillar bilan. Mana qarang, birinchi payg'ambar aslida nima bilan kelyapti? Shuning uchun biz bilishimiz kerakki, asli payg'ambarlar yo'li da'vat yo'li. Da'vatchilar aslida payg'ambarlar yo'lidagilar. Alloh taolo oyatda aytayapti shuni. Biz aslida payg'ambarlarni bayonot bilan jo'natardik. Ular bilan biz kitob va mezon tushurardik. Kitob tushunarlik. Oxiratimizni obod qiladigan Qur'on. Mezon degan adolat. Ya'ni mana bu yerda ikki narsa bor. Dinni faqat oxiratda obod qilish deb tushunishadi-yu. Ana shularga raddiya bor. Kitob oxiratni obod qiladi, mezon dunyoni obod qiladi. Mezon degani tarozi aslida ma'nosi. Ya'ni adolat degani. Odamlar bir-biriga haqqini yemasligi boshqa, ana shu boshqaruv degani. Alloh aytayaptiki, biz payg'ambarni bayonotlar bilan jo'natardik. Bu payg'ambar olib kelgan bayonotlar ikki narsani o'z ichiga olardi. Birinchisi kitob. U kitob oxiratni obod qiladi. Ikkinchisi mezon deyapti. Bu dunyoni obod qiladi. Tabiiyki, dunyoga aralashgandan keyin o'z-o'zidan hali tog'otlarga yoqmaydi bu. Faqat oxiratga yuraversangiz ishi yo'q ularda sizga. Yuraver deydi, tasbihni sanab, sakrab-sakrab zikr qilib yuraver deydi. Salla kiyasizmi keyin, soqol o'raysizmi, yakta kiyasizmi, ishi yo'q uni. Chunki siz oxiratni obod qilyapsiz, uni ishi yo'q unga. Lekin dunyoni ham oy zulm qilma deb urilar aralashtizmi, tamom, u qarshi chiqadi sizga. Ana shu uchun endi shariatni ana shu keltirgan ikki narsasini qoim qilish uchun nima qilish kerak? Kitob bilan mezonni, oxirat bilan dunyoni obod qilish uchun ya'ni nima qilish kerak? Qo'ymaydi-ku ular bunga desa Alloh taolo shuncha oyat davomida qarang nima deydi. Odamlar shuni adolat bilan qilsin deb biz tushirdik, keyin temirni tushirdik deydi. Va anzalnal hadid deydi. Keyin temirni tushirdik. Temirda qattiq quvvat bor deydi, odamlarga manfaat bor. Nimaga endi Alloh taolo yuqorida Qur'on tushirgandan keyin orqasidan temir tushirdik deyapti. Qur'on odamlarga chiqarilgan haligi sistemani botilligini tushuntirib beradi. Vahiy sehrgarlarda yuzini fosh qilib beradi, ochib beradi. Xo'p, endi ular qarab turmaydi bu narsaga. Kelib unaqangi xabar qilayotganini o'ldirib ketadi. Kim unga ergashsa, uni qamaydi, olib kelib hammasini o'ldiradi. Mana bundan keyin Alloh taolo aytayaptiki, keyin shuncha iloji yo'q, temir ishga kiradi keyin. Jihad degani, ya'ni temir degani. Qo'ymaydi bo'lmasam bular. Va anzalna hadid deyapti keyin mana. Bu kurashni boshladimi? Biz keyin temirni tushirdik deyapti. Shuning uchun bilamizki, asli yuqorida aytganimdek payg'ambarlar yo'li aslida da'vat. Da'vat aslida juda katta bir sharaf bu payg'ambarlarning yo'li aslida. Lekin qo'ymaydi-ku u keyin bu da'vatga desa, keyin o'sha temir jihod shuning uchun chiqqan keyin. Unda qattiq manfaat bor deyapti va yana Alloh o'ziga va rasuliga kim g'oyibona nusrat berishligini bilish uchun temirni tushirdik deyapti. Allohga va rasuliga kim g'oyibona nusrat beradi? Ya'ni g'oyibona deganini qarayman. Alloh taolo tushib sizga hozir mana men dinim mana ergash demaydi. Rasul sollallohu alayhi vasallam o'tib ketdilar. Kelib, "Ey odamlar, mana shu mening dinim, ergashinglar shunga" demaydilar. Yo'q, g'ayb bor bu yerda. Ular berkindi pardani ortiga, bizga mana yo'lni bayon qilib ketdi. Qani kim qay tomonda turadi? Albatta Alloh quvvatli aziz deydi. Ya'ni anaga seni temiringa muhtoj emas aslida. Alloh xolosa o'zi quvvatidan, o'zi izzatidan quvvat, izzat beradi, lekin bu imtihon deyapti mana. Qani kim qaysi tomonda bo'ladi mana? Yoki haligi oyatni ham qarasangiz, وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين deydi Alloh. Hamma payg'ambarga mujrimlardan iborat dushman chiqarib qo'ydik. Xo'p, tushunarlik bu. Hamma payg'ambarda jinoyatchi dushmanlari bo'ladi. Oyat davomida qarang nima deydi. Wa kafa bi robbika hadiya wa nasira. Hidoyat qilish, nusrat berishda Robbingiz kifoya. Nega ana shu ikki ismni keltiryapti?
hidoyat qilish va nusrat berish. Bu yerda yuqoridagi ma'noni o'zi bor. Ya'ni aslida hidoyat qilish bu da'vat yo'li mana. Hidoyat nimaning yo'li? Da'vat yo'li. Xo'p, nusratchi, nusrat jihat yo'li. Alloh taolo bu yerda ham xuddi mana shu ikki narsaga tanbeh berdi. Demak, payg'ambarlarga dushmanlik qiladiganlar ana shu ikki narsaga qarshi kurashadi deyapti. Birinchisi hidoyatga boshlovchilarga qarshi kurashadi olimlarga, ikkinchisi o'sha olimlarda yoki da'vat yo'lini himoya qilaman degan jihatga qarshi kurashadi. Xo'p, endi bular kurashsa-chi desa, o'sha hidoyatga boshlovchilarda ham Alloh taolo o'zi boshda turib hidoyat qiluvchi deyapti va nusrat beruvchilarga ham nusrat beruvchi Alloh deyapti. Kafa bi robbika hadiya va nasira. Hidoyatga boshlovchi va nusrat beruvchi Robbingiz kifoya. Ya'ni bu ikki yo'lda yurganlarga degani. Bu ikki yo'lda yurganlarga Robbingiz kifoya. Hidoyat berish jihatdan ham, nusrat berish jihatdan ham. Bu narsani shuning uchun juda ahamiyati katta ya'ni. Bu e'lon bugungi kunda mana shuni boshqaryapti. Aslida masalan Odam alayhisalomni jannatdan chiqishligini qarasak, axborot bilan bo'lgan shunaqangi. Shayton kelib Odam alayhisalomni kuch bilan jannatdan chiqarmagan. Bugungi kundagi axborotga o'xshagan vasvasa bilan jannatdan chiqargan. Alloh taolo aytadi: "Fa vasvasa lahum ash-shayton liyubdiya lahumma ma wuriya anhumma min sawatihima." Shayton ularga kelib vasvasa qildi. Xo'p, qanday vasvasa qildi shayton? Axborot vositalari jurnalistlar xuddi mana shaytonning ishini qiladi. Shaytonlar bular haqiqiy vasvasachilar. Alloh taolo aytadiki, shayton vasvasasini va qala man ahakuma robbukuma an hadhihi shajarata illa an takuna malakayn aw takuna min al-khalidin. Robbilaring sizlarni mana shu daraxt tegishdan qaytarganligi sizlar bir farishtaga bo'lib ketmanglar deyapti Alloh. Yoki sizlar abadiy qolmanglar deyapti mana qarang. Vasvasa. Va qasamahuma inni lakuma laminan nasihin degan. Hattoki qasam ichdi. Va Allohga qasam, vallohi men sizlarga nasihat qo'yman. Faqat yaxshilikni istayapman men sizlarga. Fadallahuma bi g'urur dedi. G'urur bilan ularni yo'ldan urdi. G'urur bilan ularni ana shunday yo'ldan urdi. Bugungidagi mana axborot vositalari ham xuddi shuni qilmasdan boshqa nima qilyapti? Qasam ichadi. Bizni shu sizlarga shu tinchgina hayotni yaratib berishni istaymiz. Sizlarni mana soqollilar ko'rolmayapti tinchliklaringni. Bular sizlarni shu yurtlaringni harobaga aylantirmoqchi, Suriyaga, Afg'onistonga aylantirmoqchi bular. Ana biz sizlarga nasihat qo'yamiz vallohi deydi. Sizlarni shu yerda yaxshi, baxtli, saodatli bo'lib yashashingizni istaymiz deydi. Xuddi shu shaytonning vasvasasi mana. Keyin ana shunday qilib ularni g'urur bilan yo'ldan urdi deyapti. Odam bilan Havvoni. Qanday g'urur bilan yo'ldan urdi? G'urur bilan yo'ldan urdi degan ko'rasizki, shunda vatanparvarlar hali g'ururlanib ketaveradi. Yashasin vatan, yashasin, yashasin u, yashasin mustaqilligimiz. G'ururga qarab ketaveradi. G'urur degan ana shu xursand o'zicha ya'ni. Ana shu xursandchiligi uni shaytonga yem qiladi. Dallahuma bi g'urur deyapti. Ana shu g'urur bilan shayton ularni olib ketdi deyapti. Bugun e'lon vazifasi shuning uchun shayton bu. Bunga kurashish shaytonga qarshi kurashish bu. Payg'ambarlar yo'li bu. Aynan ana shu oyatlarda aytgandan keyin bu faqat odam bilan Havvo va shayton o'rtasida bo'lgan narsa emas. Ey odam bolasi, bu butun qiyomatga qadar seni endi zurriyotingga hammangga xuddi shunaqa bo'ladi bu kurash deb Alloh taolo keyingi oyatlarda tanbih beradi. La ya ibni adam la yaftinannakum ash-shayton kama akhraja abawaykum min al-janna. Ey odam bolalari, sizlarda ham endi ana shu ota bobongni chiqarganga o'xshab shayton sizlarda ham fitlab qo'ymasin deydi. Ulardan liboslarini sug'urdi avratini ko'rsatish uchun deydi. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. U va uning qabilasi sizlar uni ko'rmaydigan tomondan sizlarni ko'radi. Ya'ni dushman ko'rinadigan dushman emas bu. Men senga dushmanman deb kelmaydi u. Bugungi kunda ham xuddi shu bu axborotlar. Men senga dushmanman deb kelmaydi. Vallohi men senga do'stman deb keladi. Alloh oyat davomida aytadiki, inna ja'alna shayatina awliya'a lilladina la yu'minun. Keyin ogohlantiradi. Shayton deganda endi sen uni ko'ra olmaysan. Lekin uni qo'lidagi qurollarni ko'ra olasan deydi. Qanday qilib desa, Alloh aytadiki, sen uni ko'ra olmaysan degandan keyin aytayapti. Biz iymon keltirmaydigan kofirlarga shaytonlarni vali qilganmiz, oshna qilganmiz deydi. Bu nimaga kelyapti bu gap oyat davomida? Yuqoridagi ma'no bor. Ya'ni sen shaytonni ko'ra olmaysan. Qanday uni fitnasidan saqlanasan desa, kim o'sha iymon keltirmagan kofirligini qaragin sen. Kim dinga qarshi kurashayotganini qaragin. Ana shunda bilasan, u kimning qo'lida u? Shaytonning qo'lidami u? Allohning qo'lidami u? Ana shunda bilasan. Biz iymon keltirmaydiganlarni shaytonlarni oshnasi qilib qo'yganmiz, shuni bilib olinglar deyapti. Demak, o'sha iymon keltirmaydiganlar qilayotgan hamma ishi bu shaytonning ishi degani. O'shanda sen tanib olasan, ya'ni. Xo'p.
aslida mana shu haligi sehrgarni ham qarasangiz qissada odamlarda bir ajib holat borda, butga sig'inishda ham xuddi shu, bugungi kundagi mana butlar tog'utlarda ham yoki o'shalarda atrofdagi mana sehrgar e'lomda ham xuddi shu ahvol, axborotchilarda ham odamlar o'zlari bir yetishtirib chiqaradi mana shunaqangi odamlarni. Mana xuddiki mana qissada ham hozir qarasangiz sehrgar o'zi yetishtirib chiqarmoqchi bo'ladi shogirdni, g'ulomni. Odamlar o'zlarini ustiga chiqib hukm qilib o'zlarini ezgilaydiganini o'z qo'llari bilan yetishtirib chiqarishadida keyin o'shanga sig'inishadi. Qanday yetishtirib chiqaradi? Ya'ni o'shanga imkon qo'yib berishadi. O'shanga imkoniyat yaratib berib, shuni yetishtirib chiqarishlikka fursat berib qo'yishadida keyin o'zlar o'shanga sig'inishadi sehrgarlarga. Bugun ham xuddi shunday. Masalan, odam o'zlarini bolchaqalarini o'qityapti. Jurnalist qilaman deydi. Artist qilaman, otarchi qilaman, ashulachi qilaman deydi. O'zlari mana sehrgarlar deb yetishtirib chiqaradi. A keyin o'shalarga sig'inadi o'zi. Sig'inadi degani o'sha nima desa ham meni bo'lmay aytyapti mana. Mana shunga keyin ergashib ketaveradi. Xuddi galgi hadisda aytganlardek, antalidal amatu robbataha, cho'ri o'zining xo'jayinini tug'adi keyin. Cho'ri o'zining xo'jayinini tug'adi. Shu nima desa keyin ergashib ketaveradi o'shanga. Xuddiki bu hali jahiliyatdagi arablarni butni yasab keyin o'zi sig'inganiga o'xshaydi. Shunday yasardida butni, shunday yasardida keyin oldiga qo'yardi, o'zi sig'inardi o'shanga. Ahvolida qaydi, o'zi yasab o'zi sig'inadi o'shanga. Xuddi bugunki ham xuddi shunaqa bo'lyapti. O'zi yasab, keyin o'zi o'shanga sig'inyapti, ya'ni. O'sha but, hammasi bular, ya'ni butlar. Xo'p. Fa'al rosihi malikun mabda'uhu sihr deb tushunishdi. Podshoh tepada turgan, uning asosi sehr edi, sultoni esa qahr edi. Demak, islom mana shu ikki narsaga qarshi kurashadi. Hukumatni boshqarib turgan sehr siyosatga va o'sha sehrni tepasida turgan katta podshohga, qohir, ya'ni diktatorga ikkalasiga kurashadi. Fala budda annal manhaja wahmun va annal qiyadata qahrun. Bunday bo'lgandan keyin albatta bu yerdagi manhaj vahm ustiga qurilgan bo'ladi. Ya'ni hayot odamlarni manhaj degani hayoti sarob ustiga qurilgan. Va boshqaruv esa zo'ravonlik ustiga qurilgan. Va fikr esa xurofatga aylanib qolgan. Kulgulik fikrlar chiqadi. Gaplar. Voqelik esa buning orasida zoyib bo'lgan, deyapdi. Mana bu paytda inson yo mutakabbirga aylanadi, o'zidan boshqa hech kim unga qiziqmas. Mana shu siyosat boshqarilayotgan davlatlarda hammasidan shu odamlar ikki toifani biriga aylanadi. Bir toifa bor, agar topolmay o'tirgan hayotda o'zini topib ketganlar, u mutakabbir, hech kimni boshqa odam sanamaydigan ular. Faqat o'zim bo'lsa bo'ldi deydi. Ikkinchisi maqhur, ya'ni xor odam hatto o'zining kimligini ham tanimaydi. Odamlar shu ikki toifani biriga aylanadi, bunaqangi siyosatdagida. Yo o'shanaqangi o'zidan boshqa qiziq bo'lmagan katta bir diktatorga aylanadi, pul topadigan bular boshqalar, yoki hali bechoralar esa o'zini kimligini ham o'zi tanimaydigan. Mana shu darajaga bo'lib qoldikki, biz odamlar hali Bani Isroilda xorlik davom etavergandan keyin, aytdik-ku, ularni yegani piyoz edi, ful edi. Bani Isroildada yegani piyoz, ful edi bechoralarni. Firavnni sistemasi tagida. Endi ular sahroga chiqib hali bedana yegandan keyin bedana qanday tansiq taom va orqasidan asal tushadi bedanani. Shirinlik mana. Tamam, yetadi hamma narsa demak bu yerda. Tosh turadi Musa ism, buloq otilib chiqadi, shirin suv. Qabilalar adatichalik buloq otilib chiqadi. Suvdan ich, bedanani ye, shirinlik desang asalni ye mana. Yu desa, ular endi shu darajada haligi maqhur bo'lib qolganki, mana shu yerda aytilayotgandek, maqhur degani haligi zulm ostida yashovurib o'rganib qolganki, oxir aytishdiki, ya Musa lan nasbiru ala ta'amin wahid. Ey Musa, bu bedana jonga tegdi deyishgan. Chiqar bizni, piyozlarni chiqarib ber bizga, pullarni chiqar, adaslarni chiqarib ber, moshlarni chiqarib ber bizga deyishdi. Chesnoklar yegimiz kelyapti deyishyapti. Uni qarang. Nimani so'rayapti ular? Chesnok bilan piyozni so'rayapti. Hozir bedana bilan asal o'tiribsan san. Suv otilib chiqyapti yerdan, buloq tagidan, tosh tagidan. A shunda Musa ism aytdiki, mana atabdulun atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khayr. A shunday arzimas narsa, shunday yaxshi narsaga almashtirasizlarmi? Tushib bor, ket o'sha shaharinga dedim. Oxir izg'idi 40 yil. Bizni xalqlar xuddi shunaqa bo'lib qolgan. Shu zulm zamoniga shunaqangi o'rganib qolganki, endi hatto qumsaydi o'sha zamonlarni. Aytayapmizmi masalan? Agar paxta terishga o'rganib qolgan, paxta terishni qumsaydi. Paxtaga ketdim, o'tirib zerikib ketdim, paxta terib kelaman deydi. Qahrga o'rganib qolgan. Qumsaydi o'shanaqangi qahrdi. Odamlar bu zulm hayot tagida ana shu ikkita odam biriga aylanadi, deyapti. Yo mutakabbir tepaga chiqib qolgan, hech kim tanimaydi, yoki ana shunaqangi maqhur qahriga tushib qolgan odam o'zini ham kimligini tanimaydi. Bunday hattoki dunyoviy miqyosda oxiratni qo'ying, hali oxiratni endi hamma ham hali tushunavermaydi. Dunyoviy miqyosda bunday qara, men qanaqangi odamga aylanib qoldim, dunyoda odamlarni qara, qanaqa bo'lib ketyapti, millatlarni qara. Masalan, turk millatini qara, bizni o'sha o'zimizni urug'imizdan chiqib kelib shu yerga mana shunaqa bo'lib ketdi bular. Nimaga biz shunaqa bo'lib qoldik?
Nimaga biz shunaqa bo'lib qoldik, ular bunaqa bo'lib ketdi yani. Dunyo miqyosida qara masalan. Nimaga 1000 yildan beri biz yetolmayapmiz u narsaga? Turklar u hozir bo'lgan yutug'inigina men nazarda tutmayapman bu yerda. Ularda masalan tarixda xilofat, Usmoniy xilofatni egallab necha yuz yil shu yerda odamlarni butun ummatni boshqarib, arablarni ham boshqarib, shu narsaga ular qanday erishdi? Biznikilar nimaga qolib ketdi u yerdan yerda? Chunki biznikilar qolib ketdi, o'zbek edi ular. Ya'ni o'zim bo'lsam bo'ldi deb yuraverdi ular. Ammo yerda ma'nolar ichi qaynab chiqdi. Ey, ummatga nimadir qilish kerak. Qiyinchilik bo'lsa ham jihod qildi, jonini jabborga berib, o'sha ota-bobosini ham qurbon qildi, bola-chaqasini ham qurbon qildi shu yo'lida. Ana shu o'zini qurbon qildi, urushdi. Nimadir erish, nima qilish kerak deb ular harakat qildi. Shuni evaziga ularga mana dunyoda ham hatto izzat keldi. Bu tinch qulog'im to'q qornim deb yotgan piyoz deb yotibdi hali haligacha mana Bani Isroilga o'xshab mana. Bu maqhur odam ana shu siyosat shuni keltirib chiqaradi. Maqhur ya'ni o'zini kimligini tanimaydi. Odam o'zini kimligini tanisa ko'p ishlar qilib yuboradi. Bu nimadan kelib chiqadi odam o'zini kimligini tanimasligi? Sehrdan kelib chiqadi. Avvalgi zamonlarda ana shunaqa sehrlab tashlagan. Hali odam o'ziga o'zi ovora bo'lib yuraveradi, o'ziga o'zi miringlab yuraveradi sehr bilan. Xalqni sehrlab tashlagan. Bugungi kunda esa axborot xalqdan shunaqa sehrlab tashlaydi. Hali qovunimizni qara deydi, tilni yorar, qovunlarni qara deydi, tarvuzlarni qara deydi. Bo'ldi ana shu, maqtanib yuraveradi dunyodagi eng shirin qovun o'zbekni qovuni deb. Shumi endi o'zbek millati masalan erishgan yutug'i dunyoda? Qovunimi faqat ya'ni. U ham uni kasbi emas aslida, Alloh bergan yerdan chiqyapti u. Tarvuzmi bizni ya'ni eng katta dunyoda muvaffaqiyatimiz ya'ni. Paxtani qara deydi mana, dunyoda O'zbekistondan eng kuchlisi chiqadi deydi. Shuni ya'ni yutug'i borgan joyi dunyoda endi oxiratni qo'ying-a, oxirat barbod bo'lib bo'ldi, tamom. Bir millat o'ldi hammasi, kofir posiq bo'lib. Endi dunyoviy miqyosda qarasangiz ham hattoki ya'ni. Bu narsalar hammasi nimadan kelib chiqyapti? Sehrdan kelib chiqyapti. Ana televizorda ko'rsatib, paxta bilan qovunni, tovuqni ko'rsatadi fermerlar deydi. Bu yoqda ko'rsatmaydi, odamlar nima bo'lib ketyapti dunyoda mana rivojlanib boshqa bo'lib. Aksincha u masalan diniy tomondan shunaqangi bo'layotganligini ham tamomlaydi. Hali yo bu dinga ergashsang shu raso bo'lasan deydi. Hech kim raso bo'lgan emas dinga ergashib ham. Sehr ostida yasharishlik mana shuni keltirib chiqaradi. Mag'hur bo'ladi odam, ya'ni o'zining kimligini taniy olmaydi. Shu media ana shunaqa qilib qo'yadi. والذي يجعلنا نفهم ذلك من البداية هو أن الحكم في أي واقع هو المحصلة النهائية لكل الأبعاد الاجتماعية. Biz mana buni tushunishimiz uchun avvaldan deyapti. Shuni tushunaylikki, har qanday voqelikda jamiyatda har qanday qirrasini hosil qiladigan narsa voqelikda o'sha hukm bo'ladi deyapti. Nima degani bu? Masalan, jamiyatda har qanday qirrasini hosil qiluvchi narsa hukm bo'ladi degani, ya'ni jamiyatda har qanday sohasini har qanday sohasini odamlarga tushuntirib beradigan narsa hukm bo'ladi. Ya'ni o'sha qaysi hukm bilan boshqarilayotgan bo'lsa, xuddi shunaqa qilib tushuntirib beriladi. Har qanday soha jamiyatda, dunyoviy sohalarmi, diniy sohalarmi, hukm bilan xalqqa tushuntiriladi. Shunchaki tushuntirib bo'lmaydi, hukm bilan. Buni tasdig'i Rasululloh sallamning so'zlari: "Innalloha la yaz'u bis-sultoni ma la yaz'u bil-Qur'oni" deganlar. Alloh Qur'on bilan ijro qilmagan narsasini sulton bilan ijro qiladi degan. Ya'ni kitob, ma'rifat odamlarni boshqara olmaydi shunchaki o'zini. Hukm boshqaradi odamlarni. Kitob, ma'rifat o'shanga qarab yo'llaydi. Yuqorida aytganimizdek, hadid dedi Alloh taolo birinchi. Keyin esa bu hadid o'zi kifoya qilmaydi, nasir bo'lish kerak. Kitobun yahdi va sayfun yansur degandek Ibn Taymiyya rahimahulloh, kitob odamlarni yo'llaydi, mana shu qarab ketasan deydi. Endi hamma ketmaydi u yerga qarab. Kaltak kerak. Keyin o'sha qilich o'shda ketqizib o'shaga qaratib. Aytayaptiki, har qanday jamiyatda har qanday sohasini ana shu hukm boshqaradi deyapti. Mumkin uni tasnif ko'raman. Diniy sohani ham hukm boshqaradi, fatvoni ham hukumat chiqaradi. Diniy idora faqat qo'l qo'yib beradi yerda. Ha, hayotdagi hamma narsani hukm boshqaradi. Hamma narsa unga tabiiy. Shuni tushuntiryapti. Kam annahu suratul jami' lit-taqolid. Hatto taqlidlarni va xulqlarni belgilab turadigan chegarasi ham hukm bo'ladi deyapti. Bugungi mutassasini ko'rasiz masalan. Taqlidni hattoki hukumat cheklov qo'yadi taqlidlarga. Masalan aytdik-ku, odamlar shu paytgacha tanqirtin o'g'ir qilib to'y qilib kelardi hamma. Oy, jag'imiz sinardi kimasa yerda, ey, bidat bu to'ylaring, harom bu to'ylaring. Yo'q, foydasi yo'q. Qachon davlat keldi-da, yig'ishtir meni ochligingni dedi. Unaqangi 80 ta mashinani minib zaks qilmaysan dedi. Tamom, odamlar hammasi quloq qimlatmay bo'yin egishdi shu narsaga. Taqlidda oddiy bo'lmasan bu masalan. Shuni tushuntiryapti. Hatto taqlidga ham hukumat aralashadi. Hukm kerak. Taqlidga ham hattoki. Hattoki axloqqa ham deyapti mana.
buning tasdig'i o'sha. Masalan, haligi qachon hukumatlar giylarga, boshqalarga ruxsat bersa, ana shuni ko'payib ketadi bular. Qachon kelsa deb bitta hukumat kofir bo'lsa ham kerak o'zi. Yig'ishtirmayni ochligini desa, mana ruslarga o'xshab erkakmisan desa, u tamom kamayadi o'sha narsa jamiyatda. Demak, hattoki urf-odatlarni chegarasini belgilovchi narsa ham hukm deyapti. Hattoki taqlidlarni, axloqlarni chegarasini belgilagan narsa ham hukm deyapti, ya'ni. Hop, fa kayfa yakunu hada endi qarang, shuncha narsani hukmga bog'liq ekan. Agar endi shu jamiyat va uning hamma qirrasini hosil qiluvchi va taqlidini ko'rinishlarini ham hosil qiluvchi, axloqini chegarasini ham hosil qiluvchi narsa jamiyatda diktaturlik bilan sehr bo'lib qolsa, bu qanaqa jamiyat bo'ladi, deyapti. Qariga qarab ketadi bunaqangi jamiyat. Diktaturlik va sehr bo'lsa, shuncha narsani belgilaydigan narsa. Islom bo'lmasa. Tasavvur qilasiz, hayot qanaqangi buzilishini, deyapti. Hadihi zaruratul hukm az-zolim. Ana shu zolim hukmdan kelib chiqayotgan zaruriy narsa, deyapti. Shu kelib chiqadi u tabiiy ravishda, ya'ni. Chunki hukm har qanday shakli bilan qaralganda bu odamlarni voqeligiga hukmron bo'lish degani. Agar hokim sog'lom hokim bo'lsa, inson borlig'ini va insonni saqlashlikni ana shunda bu odam qoyim qiladi. Ya'ni sog'lom hokim insonni borligini, ya'ni insonning vujudini o'zi insoniyligini demoqchi. Insoniyligini ro'yobga chiqaradi sog'lom hokim bo'lsa. Ana shu vaqtda sog'lom hokimga foydalik narsa uni valilari, ya'ni hokimni tarafdorlari oqil odamlar, olim odamlar, quvvatli odamlar bo'lishligi unga foyda beradi. Masalan, bugungi kunda qanaqangi davlatda bunday bir rivojlanganligini boshqasini topsangiz, ana shu davlat odamlarni bir insoniyligini rioya qilgan bo'ladi, deyapti. Shuni tushuntiryapti. Va agar odamlarni insoniyligini rioya qiladigan davlat bo'lsa, ana u davlatni boshlig'i shunaqangi odam bo'lsa, ya'ni insoniyligini rioya qiladigan odam bo'lsa, ana u odam o'zini yoniga olimlar, fikrli insonlar, quvvatli insonlarni jalb qiladi. Chunki o'sha kerakda odamzotni boshqarish uchun olimlar, quvvatli, aqlli odamlarni yig'ishga harakat qiladi, deyapti. Ammo endi agar aksi bo'lsa, endi bu aytayaptiki, bu islomiy hukm ham xuddi shunday. Sog'lom bir odam, odamlarni odamgarchiligini bir inobatga olayotgan odam podshoh bo'ladi-da, o'zini atrofiga ilmlilar, shunaqangilarni yig'adi. Masalan, Umar radhiyallohu anhu shuro ahli hammasi mujtahid ulamolar edi, sahobalar. Hattoki eng kichkinachasi mana Ibn Abbos edi. Endi balog'atga yetgan yosh bola edi. Ana shuni Umar radhiyallohu anhu o'zining shurosiga tiqdi, oliy majlisga, ya'ni. Shuni tushuntiryapti. Agar qachon odam oqil bo'lsa, ana shunaqangi aqlli odamlarni podshoh oqil bo'lsa, atrofiga jamlaydi. Islomiy hukm ham xuddi shu. Shaxsni ham rioya qiladi va quvvatlaydi, deyapti. Endi agar hukm johilona hukm bo'lsa, bu o'zi har qanday shaxsni birligini parchalash va har qanday jamiyatni birligini parchalash ustiga quriladi. Chunki hukm johiliy, unda faqat o'zi doim o'zigina bo'lishini istaydi, garchi halokatga kelsa ham. Mana bu paytda esa bunaqa hokimga foydalik narsa inson uni atrofidagilar ahmoq, johil, zaif odamlar bo'lishini istaydi. Yani bugungi kunda masalan boshqaruvdagi hukumatlardagi siyosat mana shunaqa. Aqlli odam yasholmaydi, hatto dunyoviy bo'lsa ham. U diniy aqlli olimlar boshqalarni qo'yavering. Masalan, muftiyatga yaqinlashtirilmasligi ularni. Yani ko'ryapsizmi, ozroq bunday bir narsani tushungan oddiy domla chiqib qolsa, birdaniga supurib tashlanyapti. Mana shundan tushunib olasiz demoqchi. Siyosat qanaqa siyosat? Odamgarchilikni rioya qiladigan siyosatmi yoki bu yerda o'shanaqa faqat men bo'lsam degan siyosatmi? Faqat men bo'lsam degan siyosat alomati shuki, oqillarni atrofiga yaqinlashtirmaydi. Tamom, birdan chiqarib tashlaydi ularni. Oddiy mana dunyoviy sohada ham kallali odamlarga o'rin yo'q. Tamom, o'ldirib ketadi, suiqasd bo'ladi, nimadir tuhmat bo'ladi, qamalib ketadi. Kallalik siyosatchi bo'ladimi? Kallalik jurnalist bo'ladimi? Kallalik deputat bo'ladimi? Yo'q, o'rin yo'q unga. Aytdik-ku yuqorida qiyomat alomatlarida. La taqumu sa'a hatta yakuna ahzan nas bid-dunya Luka ibn Luka dedilar. Qiyomat qoyim bo'lmaydiki, hattoki dunyoda eng baxtli odam, dunyoda eng egallagan odam ahmoq bo'lasa ahmoq bo'ladi deganlar. Bu o'sha bugungi kundagi ahvol, siyosat johilonaligini alomatiki, katta bo'lmoqchimisan, ahmoq bo'lgin. Aqllilikka o'rin yo'q bugungi dunyoda. Qancha aqlli bo'lsa, shuncha boshingga yetilsan. Ahmoq bo'lgin. Qancha ahmoq bo'l, o'ldir, qama, suy, tep, hammasini orqa tiq olib borib, ana shunda shuncha tepaga ko'tarilasan. Hamma podshohlar shunaqa bo'lib tepaga ko'tariladi mana. Ana bu insoniylikni rioyasini qilmaydigan islomga zid bo'lgan siyosat, deyapti, ya'ni. U faqat o'zim bo'lsam deydi. Agarchi butun dunyo yakson bo'lib ketsa ham faqat o'zim bo'lsam deydi. Suriya podshohini qarang bugungi kunda mana. Shu odamga masalan nima kerak deysiz-da, qaraysizmi, tushunmaysiz.
nima qoldi u nimani istayapti yana o'tirib olganda yerda hamma yoq rasvo bo'lib bo'ldi deb pachaq chiqib ketdi hamma yoqda qolmadi vatan degan narsa qolmadi o'zi yo'q shunda ham baribir men bo'lsam deb turibdi mana shuni yani butun dunyo halok bo'lib ketsa ham yo'q faqat men tursam deydi atrofida oqillar yaqinlashtirmaydi hamma o'ziga o'xshagan ahmoqlar to'da bo'ladi ana u paytda chunki oqillar unga foyda emas zarar bo'ladi ular shuni biladi deyapti mana o'shanaqangi hokimlarni foydasi nima bo'ladi uni atrofidagi uni do'st tutganlar ahmoq johil zaif ana shunaqa odamlarni ular o'ziga do'st qiladi ya'ni va sehr bi'tibarihi tawahhumin va kizbin yuhaqqiqu aghrazal hakim az-zolim sehr bo'lsa endi ana shunaqangi gumonlar va shubhali narsalarni haq qilib ko'rsatish bilan shu hokimni zolim hokimni g'arazini amalga oshirib beradi har qanday manhaj shuning uchun ham aytyapti ollohni huzuridan bo'lmasa odamlar o'shanga bo'ysunsa sehr chiqargan natijani ro'yobga chiqarsa u bilan sehrni o'rtasida farqi yo'q deyapti bugungi kunda aytganimizdek e'lom axborot olloh huzuridan tushmagan manhajmi bunaqa manhaj o'shanaqangi narsani targ'ib qilmayaptimi ya'ni u axborot va o'sha bilan bugungi kundagi qadimdagi sehrni o'rtasida farqi yo'q deyapti endi shaklida farqi bor faqat ismida farqi bor faqat xolos boshqa narsada emas muhimi nima muhimi jamiyatda oqil quvvat bo'lmasin degani sehr odamlar shunaqa qilgan muhimi jamiyatda oqil kuchlar bo'lmasin yoki quvvatli aql egalari bo'lmasin sehr bilan ana shu narsa amalga oshardi deyapti va har qanday manhaj ham bashar chiqargan manhajlar ya'ni hayot yo'llari tuzumlar har qanaqa bo'lsin ana shunaqangi manhaj islomdan boshqa manhajlar ana shu xususiyatlar sehr bilan bir xil bo'ladi deyapti yuqorida aytganimizdek bu ham sehr bilan bir xil bo'ladi chunki sehr xayol berish haligi ta'sirchanlik hissiyot shu bilan boshqarish odamlarni bu xavf omili bilan ya'ni qo'rqitib haligi odamlar sehrdan qo'rqadiyu meni deydi tugib qo'yibdi bog'lab qo'yibdi baxtimni ochmayapti ekan endi bormasam bo'lmaydi so'ramasam bo'lmaydi folbindan qo'rquv sehr odamlarni shunaqa qo'rqitadi bog'lab tashlaydi odamlarni ya'ni bugungi siyosat ham xuddi shunday qo'rquv bilan odamlarni boshqarish va yana jaholat holatidan foydalanib odamlar johilligidan foydalanib dunyo bexabar din bexabar ana shu narsadan foydalanib boshqarish sehrda ham xuddi shu narsalar bor edi har qanday manhaj insoniyatga shunday sog'lom narsani annahu salimun bi ta'siri al-ilhab va ayi manhajin yatakhayyalu insanu annahu salim har qanday manhajni shuning uchun ham asli botil bo'lgan manhajni qo'rquv ta'sirida inson salomat deb o'ylab qolsa o'sha manhaj qo'rquv ta'sirida insoniyatni bo'yniga solinayotgan bo'lsa johilligidan foydalanib yoki zaifligidan foydalanib ana o'sha manhajlar hammasi sehr chiqargan natijalarni chiqaradi deyapti qo'rquv ta'sirida u odamlarni johilligi ta'sirida har qanday manhaj sehr o'rnida turadi demak mana bu yerda tushunarli bo'ldi bu yerda sehr bilan o'sha bugungi kundagi e'lom o'rtasida qanchalik bog'liqlik borligi o'sha sehr nima natijani chiqarsa demoqchi bugungi kundagi e'lom ham xabarlar boshqa narsalar hammasi shu natijani chiqaradi sehr qanday odamlarni qo'rqitgan bo'lsa bugungilar xuddi shunday qo'rqitib aytaymi soqolinglardan qo'rqitadi bosib keladi deydi hammasi xuddi shu natijani chiqaradi mana shu natijasida yuqoridagi jamiyat paydo bo'ladi ho'p ana shuning uchun bu yerda aslida haqda quvvat bor haqni tashlash kerak alloh azza jalla Musa alayhissalomga aytganidek sehrgarlarni oldiga borgan paytda va alqi ma fi yaminik dedi la taxof sen qo'rqma qo'lingdagi narsani tasha dedi haqni ya'ni u sehr talqof ma sanau ular tashlagan narsalarni yutib yuboradi dedi innama sanau kaydu sahir qilgan ishlari faqat sehrgarni nayrangi xolos va la yuflihu sahiru haythu ata sehrgar qayerga borsin najot topmaydi bu shunday xuddi shunday milliard xarajat qilib u axborot ishlaydimi kino film ishlab chiqaradimi vohima qilib deb qora bayroqni ko'rsatib ayollarni yomon ko'rsatib hijobni niqobni soqolni yomon ko'rsatib kino ishlab chiqaradimi u haq odam uni oldida mutlaqo qo'rqinmaydi faqat tashlaydigan til kerak ana shunga odam haligi dovdiramaslik kerak alloh taolo Musoga aytgandek sen tasha degan yutib yuboradi agar bu gaplarni ham shuning uchun haq gaplarni odam eshitsa bunday fahm bilan ozroq aqlli odam eshitsa albatta u eshitgan haligi botillarni yutib yuboradi u hech qayerda baraka topmaydi sehrgar hech qayerda baraka topmaydi faqat o'sha tashlaydigan qo'l undan keyin haligi adashib ketgan odamlar bo'lsa bitta ikkita haligilar baribir o'shanaqangi vahobiylar yomon qo'rqib ketsa bunaqangi gaplardan unaqangi odamlar xuddiki haligi o'rgimchagi to'liga ilinadigan pashshaga o'xshaydi pashsha ular u unaqangi odam o'rgimchak to'liga ilinadigan pashsha alloh taolo shuning uchun ham haligi o'rgimchakni misol qildiyu bu yerda ajib bir ta'birda mana shu alloh taolo oyatda aytgandek
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون دجان الله نقول باشخان وزيج وليت تكلم مثال الله تمن هج نقول باشخ هرخان تمن هج لردن وزيج بركة تكلم مثال دجان بو وتكي بورجيمچك وزيج إن قجانيج وخشيد بو بلسلر أجر إن ضعيف أي ورجيمچك يدور ديد من ما دجان يعني أو قرجان أيين سين ورجيمچك أيو Hech qachon mayda katta-katta odamlar, kallasi borlar, aql borlarda ilintirolmaysan unga sen. O'rgimchak uyi, eng zaif uy. Qo'lingdan kelgan narsa nima bo'ladi desa, o'zingga o'xshagan shunaqangi birikta xirpashchalar, chivinlar, qumursqalar, hasharotlarni aylashtirasan. Hech qachon kallasi bor bunday aql odamlarni aylashtira olmaysan unga. Aw hanal buyut labaytul ankabut degan. O'rgimchakda uyi, eng zaif uyi. Ha, bu yerda mana sehrga ergashgan odam, bugungi kunda axborotga ergashgan odam mana shu bo'ladi. Haq esa voziq tushunarlik. Faqat shuni tashlaydigan til kerak. Ota Musoga aytgandek, alqi degan, tasha shuni degan. Xo'p, demak mana bu masalalar hammasi qayerdan kelib chiqyapti? Mana Qur'on manhaji bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shularda hammasini qisqagina qilib, hali ikkita gapni tushuntirib berdilar. Qissani boshida bekorga shuni keltirmadilarki, kana malik fi man kana qablakum va kana lahu sahir. Sizdan avval bir podshoh bor edi, uni esa sehrgar bor edi. Ana shu gaplarning tagidan mana shuncha gaplar kelib chiqyapti mana. Alloh xolam, mana shu yerda to'xtaymiz.